Assalomu alaykum barchaga. Navbatdagi videomiz Xalqaro olimpiada ILO uchun bag'ishlanadi. Bunda siz bilishingiz kerak bo'lgan ma'lumotlar quyidagilar. Demak, boshlaymiz. Bu xalqaro olimpiadamiz 4 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchisi maktab, ikkinchisi tuman, viloyat hamda respublika bosqichida amalga oshiriladigan xalqaro olimpiada hisoblanadi. O'tgan yili bu birinchi marta o'tkazildi O'zbekistonda, bu yil esa ikkinchi marotaba o'tkazilmoqda. Har yili bu olimpiada uchun maxsus bir mavzu tanlanadi va barcha shartlar bevosita shu mavzuga aloqador bo'ladi. O'tgan yilgi mavzuyimiz bu sport mavzusi bo'lsa, bu yilgi mavzuyimiz esa sun'iy intellekt mavzusi hisoblanadi. Bunda har bitta maktabdan xohlasangiz ikkita, xohlasangiz bitta komanda ishtirok etishi mumkin. Ikkita komandaning ishtirok etishi aslida majburiy emas. Xohlasangiz bitta komandani yaxshilab tayyorlab, o'shani har bitta bosqichda ishtirok ettirishingiz mumkin har bir maktab nomidan. Har bitta komandamizda turlicha o'quvchilar soni bo'ladi. Ya'ni juniorlar kichik guruhimizda 3 dan to 5 tagacha bo'lgan o'quvchilar ishtirok etishi mumkin va bu asosan 3 va 4 sinflar o'rtasida bo'lishi kutilmoqda. Va seniorlar jamoamiz bor, ular katta guruhimiz, ularning yosh darajasi esa 11 yoshdan to 17 yoshgacha bo'lgan o'quvchilarni o'z ichiga oladi. Bunda asosan 9, 10, 11 sinflarni olish maqsadga muvofiq, chunki xalqaro olimpiadaning shartlari aynan shu yoshdagi o'quvchilar uchun mos hisoblanadi. Xo'sh, bundan tashqari o'quvchilarimizning yuqori sinflardagi soni 5 tadan to 7 tagacha bo'lishi tashkillashtirilgan. Bu deganiki, agarda siz xohlasangiz 5 ta o'quvchini tashkil qilishingiz mumkin, 6 ta bo'lishi mumkin yoki 7 ta. Eng ko'pi bilan 7 ta o'quvchini ishtirok ettira olishingiz mumkin va ular har bir bosqichda alohida ma'lum bir shartlarni bajarib, o'zlarining bilimlarini sinashlari mumkin. Bu xalqaro olimpiadaning maqsadi 3 ta. Birinchisi, o'quvchilarning ingliz tili bo'yicha bilim salohiyatlarini tekshirish, ikkinchidan ularning zamonaviy bilimlardan qay darajada xabardor ekanligini bilish, uchinchidan esa ularning jamoaviy ishlashlarini va ularning ijodkorliklarini tekshirishdan iborat. Endi seshanba kuni 27-yanvarda bo'lib o'tadigan tuman bosqichida qaysi yosh doirasida qanaqa test topshiriqlari kuzatilishi haqida batafsil aytib berishga harakat qilamiz. Unda tuman bosqichida kichik, ya'ni junior guruhlarda 3-4 sinf orasida bo'lgan o'quvchilarimizda juniorlarda loyiha ishi project work qilish tayyorlanmoqda. Bu loyiha ishida o'quvchilarimiz 7 minut davomida prezentatsiya qilib berishlari kerak va bu prezentatsiya ularga 20 ball asosida baholanadi. Ya'ni 20 ballning 5 balli ular o'zlari tayyorlagan loyiha ishni to'liq, ravon ingliz tilida namoyish eta olganliklariga baholansa, ikkinchi 5 ballik ularning jamoaviy ishlaganliklari uchun qaratiladi va 10 ballik esa ular olib chiqayotgan mavzu haqiqatan dolzarb ma'lum bir kichik muammo va o'sha muammoga ularning yaratayotgan loyiha ishlari, project worklari solution sifatida, chora sifatida berilayotgan bo'lishi kerak. Bu 10 ballik tizimda baholandi va kecha tashkillashtirilgan video chatimizda mana shu loyihada kichik sinf o'quvchilari uchun quyidagi 4 ta loyihadan birini xohlasangiz tayyorlashingiz mumkin. Chunki menda kichik gruppa yo'q, men katta gruppalarni tayyorlayotganim uchun bularni taklif sifatida ko'plab ustozlarimiz kichik sinf doirasida nima qila olishimiz mumkin degan savollarga quyidagicha 4 ta misol uchun taklif sifatida mavzu bera olishi mumkin. Bularning birinchisi, misol uchun detektor degan ilova o'ylab topsangizda, o'sha detektorning vazifasi o'quvchilarimizning bo'sh vaqtlarini samaradorligini ta'minlash uchun qaratilgan bo'lsa, ya'ni ular mana shu ilovaga kirgan paytida ularning yosh doiralari bo'ladi. Hamma o'zining yosh doirasini tanlab olib, undan misol uchun keling 9, 10, 9 yoki 11 yosh orasida bo'lgan o'quvchilarga mos qo'shimcha mashg'ulotlar bo'lsa, tanlaganida ularning nomlari chiqadi va o'quvchi o'zi xohlagan o'sha qo'shimcha nimani topgan, belgilagan paytida uning qayerda ekanligi, manzili qayerda, soat nechida, qaysi kunlarda ekanligini o'quvchi batafsil bilib olishi mumkin. Agarda to'lovli bo'lsa, to'lovi qancha ekanligini ham bilib olishi mumkin. Bu misol uchun o'quvchilarimizning bo'sh vaqtini ta'minlash uchun va har bir beradigan hozirgi taklifimlarni o'zingiz chuqurlashtirib, yana tarmoqlashtirib tayyorlashingiz mumkin. Bu shunchaki nima qilaylik deganga g'oya sifatida, taklif sifatida beryapman. Ikkinchi nimamiz screen limit, ya'ni o'quvchilarning ekranda sarflaydigan vaqtini chegaralaydigan ma'lum bir ilova. Ilovalarimizning barchasi, hurmatli ustozlar, sun'iy intellektni o'z ichiga olgan bo'lishi kerak, chunki umumiy mavzuyimiz shu, bevosita shunga bog'liq bo'lishi kerak. Ya'ni screen limit ilovamiz nima qila oladi? O'quvchilarimizda ota-onalari tomonidan ma'lum bir limit belgilanib olinadi. Kelinki 20 minut bo'lishi mumkin. Xohlasa kompyuterda, xohlasa telefonda bu ilovani yuklab oladi va 20 minut o'quvchi shu ekranda yoki telefonda bo'lgan paytda avtomatik tarzda telefondagi qurilma u ekranni o'chirib qo'yadi va ekran o'chirib qo'ygandan keyin o'quvchi yana o'zining ishini, ya'ni vazifasini qilishi kerak. U ma'lum bir muddatda, nazoratda faqatgina 20 minut davomida telefondan yoki kompyuterdan o'ynashi mumkin yoki ma'lum bir narsani qidirib ishlashi mumkin o'ziga kerak bo'lgan ma'lumotlarni. Bundan maqsad nima? O'quvchilar ko'p mukkasidan ketib telefonda ko'p o'tirib soatlab o'tirib qolmasligi uchun u ota-onalarga ham nazorat qilishga yordam beradi va o'quvchilarning ham vaqtini to'g'ri taqsimlashga olib keladi. Bu ikkinchi taklifim edi. Uchinchi taklifim, agarda xohlasangiz daily routine degan birorta ilova o'ylab topingda, unda nima bo'ladi? O'quvchining har bir kundalik qiladigan to do list ishi ma'lum bir soatlar asosida qilib bo'lingan bo'ladi. Ana shu soatda turish kerak.
o'sha ilova xuddi budilnikdek unga xizmat qiladi. Mana shu 7 da misol uchun turish kerak, undan keyingi nonushta paytini aytib turadi, undan keyin maktabga borishingga misol uchun vaqt bo'ldi, tezlash degan misol uchun fikrlar bo'ladi. Maktabdan keyin qaytganida ma'lum bir vaqt dam olish vaqti bo'ladi unda, keyin uyga vazifalarni qilishi, keyin ma'lum bir ishlarni qilishi. Bu ilovadan maqsad o'quvchining vaqtini to'g'ri taqsimlash, time managementdan iborat. Chunki ma'lumki kichik yoshlarda o'quvchilar to ota-onasi ma'lum bir ishni qil deyishmasa, ular o'zidan bilib qilishi bu juda rayir holat, kamdan kam kuzatiladigan holat. Shuning uchun ham bu ilova o'quvchilarimizning vaqtini to'g'ri taqsimlashiga va ularni samarali kun o'tkazishiga imkon beradi. Bu ham navbatdagi nimamiz edi. Taklifimiz va 4-taklifim bu o'quvchilar ma'lumki bir hududdan ikkinchi hududga maktabga qatnayotgan bo'ladi. Albatta ayrim o'quvchilarimizning uylari maktabga yaqin bo'lishi mumkin, ayrimlari esa uzoqroq bo'lishi mumkin-da. Shunda endi uyi uzoqroq bo'lgan o'quvchilarimizning yo'lda ketadigan vaqtini samarali foydalanish uchun, chunki baribir o'quvchilarimizda telefon bor, o'sha telefondan ta'limiy maqsadda foydalanish uchun o'sha ilova o'ylab topiladi. Ilovada o'quvchilarning yosh darajasi belgilab qo'yilgan, har bir yosh darajada kamida 20 tadan kitob berilgan bo'ladi. Misol uchun o'quvchi tanladi 9 va 8 yosh orasidagi o'quvchilar uchun mana shu kitoblar bo'ladi. O'quvchi o'sha kitobni bosganda, o'sha ma'lum bir tugmani bosganda, o'sha kitobning qisqacha bayonoti audio tarzda tayyorlab qo'yilgan bo'ladi. O'quvchi yo'lda kelayotgan paytida ma'lum bir kitobni eshitib kelayotgan bo'ladi. Bundan nima maqsad? O'quvchilarimizning yo'lda agar uzoq masofaga bo'ladigan o'quvchilarimiz bo'lsa, ularning yo'ldagi vaqtini ham unumli o'tkazish va ularga alohida ma'lum bir vaqt davomida o'qish uchun majburiyat emas, shunchaki ularni eshitib ham ma'lum bir asarlar haqida tushuncha olishi va ularning dunyoqarashini kengayishi va nutqining o'stirishi uchun imkoniyat yaratib beradi degan g'oyalarni siz targ'ib etishingiz mumkin. Bu albatta mening takliflarim. Xohlasangiz amalga oshiring, xohlasangiz yo'q. Xohlasangiz chuqurlashtirib, yana tarmoqlashtirib amalga oshirishingiz mumkin. Bular demak loyiha ishiga nima qilaylik degan ustozlarimizning savollariga javoblar edi va bu loyiha ishingiz 20 ballik tizimda baholandi. Kattalarga aytadigan bo'lsak, ularning tuman bosqichida 30 ta test kutmoqda. 30 ta testning birinchidan 10-gacha bo'lgan darajasi sodda test. Bu 0.9 balldan baholanadi. Ikkinchi bosqichi esa o'rta darajadagi qiyinlikdagi mavzular bo'ladi. Bu o'quvchilarimizda 1.5 ball miqdorida baholanadi. O'rta darajada bo'ladi va ularning ikkalasi ham yopiq test, ya'ni kim ABC'dalik savollarga javob bo'ladigan testlar bo'ladi va uchinchisi 21 dan 30 gacha bo'lgan savollarning soni 10 ta, ular ochiq testlar bo'ladi. Ochiq testlarda o'quvchilarning o'zi javobni yozma tarzda yozilishi kerak. Bunda ular 2.6 balldan baholandi har bir savol. Unda bo'lishi mumkin gap berilgan aktiv formatda uni biz passiv voice ga aylantirib berishimiz kerak yoki aktiv holatda. Ya'ni aktiv passiv berilgan aktivga almashtirish kerak. Conditionlarni boshi berib qo'yilgan, ularni davom ettirish kerak. Yoki ma'lum bir so'zning izohi berilgan definition sifatida va uning qaysi harf bilan boshlanishi sizga berib qo'yilgan, o'quvchingiz topishi kerak. Xullas shunga o'xshagan yokida kichik bitta mavzucha beriladi, o'shanga 3 ta gapdan iborat fikr yozishi kerak. Kabi ochiq testlar dan iborat bo'ladi va bu shart bo'yicha o'quvchilarimiz 50 ball asosida baholanadi. Tuman bosqichida agarda seniorlarning ballari teng kelib qolgan taqdirda, ularning mana shu 21 dan 30 gacha bo'lgan savollar orasida qaysi komanda ko'p ishlagan bo'lsa, ballar teng bo'lgan taqdirda ham murakkablik darajasi qiyin bo'lgan testlardan ko'proq ishlagan komanda g'olib sifatida viloyat bosqichiga yuboriladi. Bu tuman bosqichi haqida edi. Viloyat bosqichida esa har bitta komanda 3 ta shart asosida bellashadi. Ularning birinchisi teatr, ikkinchisi loyiha ishi, uchinchisi test. Har ikkala jamoada ham xuddi shunaqa bo'ladi, faqat ularning testlarning turlari va ularga beriladigan vaqt va sonlari albatta farq qiladi. Ular uchun ham tuman bosqichida, viloyat bosqichida ham, respublika bosqichida ham ularning barisi 3 ta shart asosida bellashgan taqdirda, bitta shartlar bo'lganda mavzusi umumiy. Nima mavzuda qilamiz degan ustozlarga mavzusi hammasi umumiy. Sun'iy intellekt mavzusida amalga oshiriladi. Va ko'plab o'qituvchilarimiz hali ham so'rashmoqda, bu xalqaro olimpiadaga ro'yxatdan o'tish qachon tugallanadi deb. Bu xalqaro olimpiadaga ro'yxatdan o'tilmaydi ustozlar, faqatgina siz maktabingizdagi ma'naviy ishlar bo'yicha yoki ilmiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosariga bu haqida ma'lumot berasiz, siz ishtirok etmoqchisiz. Ularda jadval sifatida yuborilgan ham bo'lishi kerak rahbariyatingizga va siz u jadvalni to'ldirib berganingizdan keyin tumanda sizning komandangiz haqida tushuncha bo'ladi. Ya'niki siz 5 ta o'quvchini yo 6 ta komandadan 6 ta o'quvchini ishtirok ettiryapsiz va mana shular tuman bosqichida ishtirok etadi. Chunki ular shunga qarab materiallarni tayyorlashi kerak. Bundan ro'yxatdan o'tmaysiz, shunchaki o'quv ishlari bo'yicha yoki ma'naviyat ishlari bo'yicha ilmiy direktor o'rinbosariga bildirib qo'ysangiz, shuni o'zi kifoya. Bu uchun deadline yo'q, hurmatli ustozlar. Va viloyat bosqichida dedik, viloyat bosqichida ham umumiy mavzuyimiz sun'iy intellekt. Unda kichiklarimiz test bajarishadi. Testlari 50 ballik va ularning loyiha ishlari 20 ballik va ularning sahna ko'rinishlari 30 balldan baholanadi. Umumiy 100 ball asosida viloyatdan baho olishadi va eng yuqori olganlar respublika bosqichiga tavsiya etiladi. Shunda har bir tumandan bitta kichik, bitta katta komanda ishtirok etadi. Viloyat bosqichida ham bitta kichik, bitta katta komanda ishtirok eta olishi mumkin. Va kattalarda esa
test bo'ladi. Testlardan tashqari sahna ko'rinishidan tashqari ularning loyiha ishlari ham ko'rib chiqiladi. Va shunday qilib, viloyat bosqichidan keyin eng muvaffaqiyatli yuqori ballarni olgan o'quvchilarimiz respublika bosqichiga o'tadi. Respublika bosqichi sal ko'proq bosqichlardan, turlardan iborat. Uni xudo xolasa keyingi videolarimizda batafsil aytib beramiz. Ungacha siz tuman bosqichida o'quvchilaringizni yaxshilab tayyorlab, u bosqichdan muvaffaqiyatli o'tib olsangiz, xudo xolasa keyingi videolarimizda respublika bosqichi haqida ham batafsil ma'lumot beramiz. Agarda ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, bundan mamnunmiz. Bizni kuzatishni davom eting.